Assalomu alaykum. Qalbimga yaqin bo'lgan azizlarim, jonlarim. Qarangki, umrimiz o qadar oqib o'tib ketyaptiki, suvdek. Sochlarimizni oppoq qorga belab, yuzlarimizga ajinlar chizib ketyapti. Bizlar esa bolalikni tashlab, qarilikni quvlab ketyapmiz. Men umrimni ko'rmay qolibman. Yonginamdan o'tib ketibdi. Qo'limga bir kitobni tutib, taqdirimni bitib ketibdi. Hatto yuzini bir bor ko'rsatmay, izlarini chizib ketibdi. Meni hayot jangiga tashlab, kurash deya yozib ketibdi. Ketyapman ortidan quvib. Bolalikni, yoshlikni tashlab, goha kulib, goha anglamay, goha unsiz ko'zimni yoshlab. Har yil qishda bir yo'qlab kelib, yoshimga yosh qo'shib ketarmish. Go'yo mendan alami bordek, sochimga qor to'kib ketarmish. Men umrni ko'rmay qolibman. Yonginamdan o'tib ketibdi. Peshonamga ajinlar tortib, suratini chizib ketibdi. Ana shunday, azizlarim. Bolalikni, beg'uborligimizni tashlab, qarilikka talpingandek, shoshilib yugurib ketayotgandekmiz. Boringizga shukur.